Salom alaykum, ata. Keldimmi o'qishdan jalli? Bacham keldi-ku. Bacham o'qishdan kelibdi. Xotin, choy damla. O'qishdan keldi bacham. Ya mana bu o'qishdan kelibdi, mana hozir choy. O'tir bacham. Nima uni ko'tingga qurtingmi? Yo, ata, menga unaqa o'tirish noqulaydi, jalla. Mana bacham. Normal o'tirsa bo'ladi-ku mana. Odamdak mana. Mana bitta choy iching bacham. Muzda energetik yo'qmadi, issiqda nima qilaman buni jalla? Choy shirin ekan, ata. Sochingizni nima yig'ishtirdingiz bacham? Ata, bu stilda qabristonskiy jalla. Stil? Endi mani bacham o'xshadingiz bacham. Qaymi mana endi tuppa tuzuk odam bachasi bo'lding-da bacham. Endi hozir kiyimingni almashtirib chiqasan, yerda ishlaymiz, qaymi? Tushunmadim, ata, nima deyapsiz? Men bu yerga ishlash uchun kelmadim, dam olish uchun keldim jalla. Dam olish uchun? Endi mani bacham bo'ldingiz-da mana. Maladeysan. Dada deqan bacha? Ata jalla. Bosh harfiga D ni qo'sh. Adaga bosh harfi D. Dada bo'ladi. Dada deqan? Ada jalla. Dada yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar, o'zingiz qandaysiz? Uzr, ming bor mandan o'tdi, meni kechiring. Ana endi mani bacham o'xshading jala.